Maqsad, strategiya bu mexanizmga o'xshaydi. Fokus bo'lsa yo'nalish. Fotoapparatda ishlash mexanizmini hech tasavvur qilib ko'rganmisiz? Unda kirayotgan nur agar o'z tushishi kerak bo'lgan joydan ozgina burchak ostida burilib ketsa, o'sha sifatli foto hosil bo'lmaydi, rasm hosil bo'lmaydi. O'zimizni hayotga bunday tatbiq qilib ko'rsak, biz qaysidir sohadagina mutaxassis, professional bo'lishga imkoniyatimiz ko'proq bo'ladi. Boshqa 3-4 ta sohada e'tiborimizni qaratib, o'shalarga diqqatimizni qaratsak, bitta sohani kuchli mutaxassis bo'lish qiyinlashib ketadi. Shuning uchun qaysidir sohada professional mutaxassis bo'lish uchun fokusni bitta joyga qaratib, maqsadni belgilab turib, mexanizmlarni ishlab chiqib, o'sha tomon yo'nalsa, maqsad ham, natija ham kuchliroq bo'lish ehtimoli kattaroq bo'ladi.